Assalomu alaykum, katta kichik aka ukalarimizga. 2026 yil 16 mart, Toshkent, Sergeli rayon. Texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Yanvar 90 talik motor o'zi Yanvar apparat, солярка tanlamaydi, 63 ta ot kuchi. Лопастlar o'zi настройкali, o'zini определенный gradusga kelganda teskari tomonga aylanib, purkab, radiatorlarni tozalab beradi. Texnikamizni og'irligi 9 tonna. Oldi, orqa отвалlari mavjud. Balonlar o'zi qo'shaloq, 4ga 4. Стрелаmizni uzunligi 680. Komplektatsiyada траншетный, планировочный qaychi, adapter, гидромолотлari ham bor. Qo'shimcha масляный, воздушный, воздушный tozalaydigan, balonlarga havo uradigan ключlari to'liq jihozlangan. Saloniga e'tibor beramiz. Salon o'zi, сиденьялari ham настройкали, o'zinglarni весinglarga qarab настройка qilasizlar. Oldi oynalar tepaga ko'tariladi, lyuklari bor, radio sistema, konditsionerlari mavjud. Texnikamizga 1 yili 2000 моточас garantiya beramiz. Agarda narx navolarni bilishni xohlasanglar, qoldirgan raqamimizga telefon qildiringlar yo shu raqamlarga Telegram orqali yozsanglar bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'linglar. Obuna bo'lganlar, xudo xohlasa, narx navolarni past bo'lsa yig'ib beramiz. Hammanglarga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.